Nechanchi klasssiz? Oltinchi klassda avtotransport boshqarasiz. Bitta bering. Yo'q, berma. Voyaga yetgandan keyin haydovchilik guvohnomasi olgandan keyin boshqarasiz. Tegishli. Tegishli ma'muriy bayonnoma tuziladi. Chaqir. Mana sentra katta bolalarni mashina kichkina bolalar boshqarib boshladimi shunda? Shundaymi? Katta bolalar mashina kichkina bolalar haydab haydab ko'rgan-ku bu, to'g'rimi? Bo'ldi endi katta bolalar haydab trenddan tushirdi endi buni. Kichkina bolalar haydayacak endi. Hozir keladi. Ha? Aytan hozir keladi.